Yurtboshimiz Nyu-Yorkda O'zbekiston bilan hamkorlik bo'yicha kokus raisini qabul qildi. BMT Bosh Assambleyasining yubiley sessiyasi tadbirlarida ishtirok etish doirasida Shavkat Mirziyoyev 24-sentyabr kuni o'zi uchun ajratilgan qarorgohda AQSh Kongressi a'zosi, Vakillar palatasidagi O'zbekiston bilan hamkorlik bo'yicha kokus raisi Trent Kelli va Missisipi shtati Milliy gvardiyasi qo'mondoni general-mayor Bobbi Jinni qabul qildi. O'zbekiston AQSh strategik sheriklik munosabatlarini yanada kengaytirish, shu jumladan parlamentlararo muloqotni mustahkamlash masalalari ko'rib chiqildi. Parlamentlararo muloqot va almashinuvlar jadal rivojlanib borayotgani mamnuniyat bilan qayd etildi. AQShning Missisipi shtati bilan savdo-iqtisodiy va madaniy-gumanitar aloqalarga yuksak baho berildi. O'zbekiston bilan AQSh o'rtasidagi strategik sheriklikni yanada kengaytirish, oliy darajada erishilgan kelishuvlarni amalga oshirishda Kongressning qo'llab-quvvatlovi muhim ekani ta'kidlandi. Suhbat yakunida yaqinda Kongress delegatsiyasi va Missisipi shtati ishbilarmonlarining O'zbekistonga tashriflarini tashkil etishga kelishib olindi. Shunday qilib, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Nyu-York shahriga tarixiy tashrifi yakunlandi. Davlatimiz rahbari Toshkent shahriga jo'nab ketdi.